En tase tuyo onuma. Birinchi maoshingizni keltirib berib, otangizning duosini olganingizmi? Birinchi marta sovg'a keltirib berganingizda onangizni ko'zida qalqigan yoshmi? Birinchi bo'lsam yoki to'y kechasidagi hayajonlarmi? Nogahon ko'z yumgan onangizni qabrini silab yig'laganingizmi? To'ng'ich farzandingizni ilk bor maktabga yetaklab borganingizmi? Hammasi, barchasi pokiza tuyg'ular. Ammo bola emizib o'tirgan ayolga zimdan razm soling. Go'dagiga termulab bola emizayotgan onaning ko'zlariga sinchiklab tikiling. Eng oliy tuyg'u nimaligini shunda ko'rasiz.